Avvalambor assalomu alaykum, oyna jahon atrofida Ruxsor telekanalini tomosha qilayotgan qadrdon va aziz yurtdoshlar. Albatta, ko'nglingizni zap etayotgan ko'ngilga yaqinlarim ko'rsatuvi orqali yana fayzli xonadoningiz Tohir aka, O'ktam aka, bilamiz hamma narsani boshi bu bevosita kayfiyat bilan bog'liq sanaladi. Chunki insonning kayfiyati yaxshi bo'lsa, ko'yligi yaxshi qo'shiqlarni tinglash sig'adi. Hattoki raqsga tushsam sig'adi, to'g'rimi? Va yaqin insonlar bilan dildan suhbatlashsam, kayfiyati yaxshi bo'lsa sig'adi. Sizlarda kayfiyatlaringlar qanaqa? Bizda kayfiyatimiz a'lo. Haqiqatan o'sha ko'rsatuvni boshida niyat, tilak mazmunida aytmoqchiman, har kimni ko'ngliga qo'shiq sig'sin, kuy sig'sin, yaxshilik sig'sin. Qo'shiq ko'p dunyoda, lekin mana eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlarimdan bittasi to'ylarim muborak qo'shiq. Shu qo'shiq yangraganda bir itlarim jimirlab ketadi, boshqacha bo'lib ketaman. Hammani uyda to'y bo'lsin, biz yurtimizga, biz elimizga to'y yarashadi. O'g'illar kuyov, qizlar kelin bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Mana ko'rsatuvimiz nomi ko'ngilga yaqinlarim deb nomlanadi. Hayotda juda ham ko'p insonlarga ro'bora bo'lamiz, to'g'rimi? Yaxshi insonlar va yomon insonlar bor. Umuman olganda, yomon insonlarni yaxshi tarafga o'zgartirish bu har bir inson menimcha o'z oldiga qo'ygan asosiy maqsadlardan biri bo'lsa kerak. Mana dunyoda hisoblaydigan bo'lsak, 7 milliarddan ortiq odam istiqomat qiladi desak, aynan ularning qanchasi ko'ngilga yaqinlar deb atay olamiz? Qanchasini? Endi aslida hali bir gap bor, o'zi asli odamni begonasi bo'lmaydi deydi. Odamni begonasi bo'lmaydi. Odamlar baribir ko'proq menimcha dilga yaqinlar bo'ladi. Odamlarda ichida menimcha ko'prog'i baribir ko'proq odamlar yaxshi odamlar va ular bizga begona emas, ular bizga yaqinlarimiz desek. Men shu o'ktam aka, sizga ham qanaqa bir fikrlar ham bor? Dunyoni ushlab turgan narsa yaxshilik. Yaxshilarni ko'pligi. Agar yomonlarni soni ozgina ko'payib ketsa, dunyo turmagan bo'lardi. Dunyo yaxshilarga to'lsin. Shuning uchun ham aytadi-yu, dunyoda yaxshilar borligi uchun ham yashaging kelaveradi deyishadi. Mana shoirlarning ijodiga ko'p e'tibor beraman. Ba'zi bir shoirlarni shunaqa bir satrlar bor, yuragini qanaqadir bir nozik bir nuqtasiga yetib boradi deylik. Va ko'p shoirlar e'tibor qarasak, o'zlariga qanaqadir bir taxalluslar qo'yib olishadi. Lekin siz taxallus qo'ymagansiz, to'g'rimi? Aynan taxallus qo'yish niyat bo'lganmi yoki ismingizni o'zgartirish niyatimi? Yo'q. O'sha qanday tushuntirsam bo'ladi? Ismim O'ktam. Ishim she'r yozish. O'ktam shoir bo'ldi, tamom. Bunga ham sabab aslida shu o'zimizning yigitlarimiz, O'ktam aka, shoir aka, O'ktam shoir va O'ktam shoir deb oxiri endi ichiga O'ktam shoir bo'lib o'zim o'zim ham ko'rinib ketdim shu O'ktam shoir. O'ktam shoir deyishmasa, vazida sal g'alatiroq bo'lib qoladi. Demak, niyat o'zgartirish, taxallus qo'yish. Boshida boshlab orzular, bir niyatlar boshqacharoq bo'ladi. Bo'lgandir ehtimol. Lekin asosiysi mana shu yurtni bolasi, shu yurtni o'ktamim, shu yurtni shoirim. Odamlarda yuragiga taxallus bilan emas, o'sha O'ktam akam o'sha yaxshi so'zlari bilan odamlarni yuragidagi dardini yozish bilan qalbiga O'ktam shoir bo'lib kirib borganlar, menimcha eng katta taxallus, eng kattasi shu, asosiysi shu.
o'tishimda. O'tishimda. Tohir aka, siz qo'shiqlaringiz haqiqatan ham hayotdan olinadi. Buni biz tinglash jarayonida va bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz ham juda ham yaxshi biladi. Har bir qo'shig'ingiz shunchaki kuylanmaydi yoki har bir qo'shig'ingizni avvaliga O'ktam aka shunchaki she'r o'qimaydi. Qanaqadir bir yuraydan chiqayotganligi bilinib sezilib turadi. Chunki bilamiz, yuraydan chiqayotgan har bitta so'z baribir yuragingizga yetib boradi. Qaysi qo'shig'ingiz aynan o'zingizning dardlaringizdan kelib chiqqan? Yo'q. Va aynan mana bu qo'shig'im meni dardim deb ayta olmayman. Ko'p gapiraman, juda ko'p joylarda bu savolga shunday javob berib o'tib ketamanki, o'sha muhimi haligi shoir o'zini yozishi kerak. Qo'shiqchi o'sha shoirni yozganlaridan o'sha o'zini topishi kerak. O'sha qo'shig'ida agar shoir ham qo'shiqchi ham shu qo'shig'ida yashamas ekan, u qo'shiq yolg'on bo'lib qoladi. U she'r yolg'on, u qo'shiq yolg'on bo'lib qoladi. Biz asosiysi O'ktam aka ham men ham o'zimiz haqimizda yozamiz, o'zimiz haqimizda aytamiz va bizni aytganlarimizdan, bizni kuylaganlarimizdan, bizni yozganlarimizdan odamlar tinglovchilar o'zini dardini topa oladi. Baribir har to'g'imizdan shu deb o'ylayman. Ta'sirli qanday? Albatta, albatta. Odamga to'g'imizdan shu deb o'ylayman. Albatta. To'g'rimi aka? Baribir O'ktam aka, Tohir aka, bilasizmi? Bitta qo'shiq juda ham bir chiroyli tarzda xalqqa taqdim etilsa, ana shu qo'shiq menimcha xonandani bir yutug'i, xonandani ham yuqori bir cho'qqilarga olib chiqadi. Siz uchun O'ktam aka, xalqqa tanitgan she'ringiz bu qaysi? Bilasizmi, meni tanitgan ustozim Muhammad Yusufning Lola qizaldoq she'ri. 2004-yili Tohirbek o'sha ovoz yozatgan paytlarida studiyaga bordik-da birga. O'zimiz uchun. Aynan o'zimiz uchun o'qidik. Tohirbek musiqa tanlab berdilar. Shu she'rni o'qib qo'ydim. 2008-2009-yillardan bir aylanib hamma joyga o'sha yetib borgan. She'r juda ham qattiq tanildi. Endi bu avvalo Muhammad akamni, Muhammad Yusufni xizmati, Muhammad Yusufni yuragidagi chiqqan gapi, so'zi dardi. Men bitta ijrochi sifatida shu she'rni o'zim yaxshi ko'rganim uchun, o'zim uchun, yonimdagi do'stlarim uchun, Tohir uchun, yonimizdagi bizga o'xshagan Muhammad akaning muxlislari uchun o'qiganim. Shunaqa aytaylik. Ko'pchilikka ma'qul manzur. Imkoni bormi ana shu satrdan ozgina aytib berishingiz? Mendan nima qolar? Ikki misra she'r. Ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lola jonim, Lola qizqaldoq. Men ketgach yomondan yiroq bo'l ohu, chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u. Yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, Lola jonim, Lola qizqaldoq. Nimagadir telekanallarda kam ko'rinasizlar. Buni siri nimada? O'zi rosta hayron bo'ldim, mana shu ko'rsatuvga tasvirga olishlarni amalga oshiramiz deganimizda rad javobini bermaganingizdan xursand bo'ldim, Tohir aka. Bunga nima sabab? Bu ham o'sha aytib o'tganimizdek tabiatimiz bilan bog'liqda. O'sha ko'p ko'rinish. Bilmadim. Avvalo o'zimiz tabiatimiz shu chiqib ketmas ekanda odam shu tuban haligi reklama ovozlik o'sha xudo bergan fe'l bu ketmas fe'l. O'sha do'stingni kimligini aytsang, sari kimligini aytaman degan gap bu. Shu ikkovimizda ham bir xil holat. O'xshatmaguncha uchratmasdi. Xuddi shunday. Keyin Tohirbek aytgandek o'sha
juda ko'pchilik o'zini reklama qila boshlaganlarini ko'rib turib, ularda qatorida bizga joy yo'q. Odamlarga joniga tegmaylik. Ularda qator agar butun ijod qilsangiz, agar ijodingiz yaxshi bo'lsa, ijodingizga ishonsangiz, yaxshi narsaga reklamaga muhtoj emas. Fikrimiz shunaqa. Keyin ko'chada ham bemalolroq. Men adashmasam bir 15 yildan beri televizor orqali ko'ringanim yo'q. Sizni haqiqatan nomingiz juda mashhur xalqimiz orasida. O'ktam shoir desa, ko'pchilik juda yaxshi biladi, juda yaxshi tanir, hatto radio to'lqinlari orqali ham qo'sh she'rlaringiz juda ko'p so'rashadi. Lekin bitta narsaga doim hayron qolaman va o'ylanaman o'zim ham. Lekin O'ktam shoir nomi bilan yozilgan kitobni ko'rmadim. Bor. Bormi? Bor. Bundan bir o'zi bir dona chiqqan o'zi. O'zi bir donagina, kichkinagina kitobcham chiqqan. So'zni qadriga yetgan odam qizg'onchiq bo'ladi-da. Men katta narsalar yozishga harakat qilganman, lekin so'zni qizg'onar ekansiz. Yo'q, bu chiqib ketaveradi. Chiqib ketaveradi. Men katta narsa yozilmasligini bildim. O'sha bir qo'shiqqa yetgulik nimadir yoza olaman. Shunda agar fikringizni to'liq ayta olsangiz, shu hamma aytmoqchi bo'lgan gapingizni. Tom-tomlab asarlar yozish yoqadimi, yo'qmi? She'rni mana sonini ko'paytirib qo'yish yo'qda. To'g'ri. Oz soz. Keyin juda ham kam yozaman. Qachonki ko'ngilga kelsa, o'sha chizda bir narsa portlasa, yozmasangiz u soxta narsani hech kimga keragi yo'q. Bir yilda balkim bitta bo'lar u, bir yilda ikkita bo'lar, lekin shu ba'zida xijolat bo'lib qolaman. Yaqin qo'shiqchi do'stlarim bor. She'r so'raydi, yozib bering. Beraman, yaxshi ko'raman shu. Lekin imkonim yo'q, yozmagan bo'lsam nima qilay? Tohir aka qizim taronangiz haqida to'xtalamiz, chunki Oynajon atrofida tomosha qilayotganlar bu savolni balki berishimni mendan kutayotgan bo'lishi mumkin. Mana qizim taronasini kuylashingiz bilan juda ko'p xalqimiz orasida shov-shuv paydo bo'ldi. Tohir Mahkamovni qizlari vafot etganmi? Shunaqa gaplar bo'lgan, o'zini farzandiga bag'ishlab aytgan. Keling shunga oydinlik kiritib ketamiz. Mani qadrdon do'stim bor, Sayotbek. Qadrdon do'stim o'sha yonlarida bo'lganman. O'sha qizlari haligi juda yoshligidan qizalarlari juda yoshligidan juda og'ir dardga chalingan. Ota-ona uchun eng og'iri farzandini tashlab ketishligini bilib turib yashashdi, u bilan ko'p kurash. Sayotbek do'stim o'sha hali gap bor, ota-ona deydi, mendan keyin qolgin. Tog'ingni ko'rmay degan gaplar bu. Ota-ona farzandiga doim mendan keyin qolgin deb niyat qiladi, tog'ingni ko'rmaydi. Shu do'stimni yonida yuribman. Shu qizaloqlarini shu juda yoshligidan shu doktorlar aytishgan, kurashmang, sizni tashlab ketadi sizni. Shuni bilib turib ancha yillar shu qizaloqning dardi bilan kurashib, do'stim istiroblarini, shu dardlarini yonida yurib bilganligim uchun shu qo'shiqda O'ktam akam bilan va maslahat baholi qudrat shu do'stimizga dalda bo'lar degan umidda shuni yozganmiz. Akam yozganlar shu qo'shiqni taqdim qildik. Shu juda ko'pchilik rahmat aytishdi shu endi farzand dog'ini ko'rganlar ham ko'pda bu dunyoda. Endi juda ko'p yosh o'tgan qizaloqlari o'tganlar rahmat deyishdi bizga, xuddi bizga bag'ishlagandek bo'libsiz deb. O'sha mani qadrdon do'stimni dardi edi. Shu insonni qiziga bag'ishlab shu qo'shiqni yozganmiz, aytganmiz akam. Klipdagi qizchi. Klipdagi qiz aynan shu qizaloqni o'zi. Do'stimni oilaviy arxividan oldik uni. O'sha oilaviy o'sha xonadonlarida
tasvirga tushirib syomka bo'lib qolgan ekan, lagerlarda yurganlarini biz o'zidan foydalandik. Qizlarida o'zini o'sha syomkalardan foydalandik. Ota bilan ona rolini O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Asadbek Nabiyev va Shodiya To'xtayeva ijro etib berishdi. Qizaloq ayni o'sha qizaloqni o'zi klipdagi qizaloq. Devam ko'ngilga yaqinlarim ko'rsatuvi davom etmoqda aziz yurtdoshlar. Ishonamanki, mana shu samimiy suhbatlarim sizlarga o'zgacha bir taassurotni uyg'otyapti degan umiddamiz. O'ktam akam ko'p mana insonlar bilan va shoirlar bilan suhbatlashgan chog'imizda dardi bo'lmagan inson shoir bo'la olmaydi deyshadi. Aynan bunga fikrlaringiz qanaqa? Haqiqatan ham shoir bo'lish uchun dard bo'lish kerakmi? Albatta. Bedard bedard odam qanday she'r yozadi? Albatta, she'r uchun o'sha boshqa bir dunyoga, she'riyatni dunyosiga kirib yashash kerak. Ma'lum muddatga bo'lsa ham. O'sha she'rni yozish uchun o'sha bir sahnada yaxshi aktyor qanaqa qilib rolga kirsa, kimadir dardini yozayotgan bo'lsangiz, xuddi o'sha insonni holatiga kirib, kulsa kelib, kulib, yig'lasa yig'lab yozmasangiz, bu baribir soxtaligi juda ham tez ma'lum bo'ladi. Hayot nomida ko'p insonlar bilan hamsuhbat bo'lamiz. Guruch bilan sukurmaysiz bo'lmaydi. Hayotingizlar davomidachi kimlar sizlarga pand bergan? Odamzod borki kimgadir pand beradi. Deylik, kimdir bizdan pand yegandir. Biz kimdandir pand yeganmiz. Bu hayot bu. Endi hasrat bo'lib qolmasin va mana bunday pand yeganman, mana bunday voqea bo'lgan, mana bu holatda bunday bo'lgan desak, u hasrat bo'lib qoladi. Hali gapda hozirgi gapim yana o'sha bu hayot bu. Biz kimgadir pand beramiz va bizga kimlardir pand beradi. Bir yiqildim, bir turdim, bir yugurdim, bir yurdim. Qiynalib ketdi jonim, tashvishlarga tupurdim, peshonamga bir urdim. Hayot derkan otini, yerkan odam zotini kesib qo'yishar ekan lochinni qanotini. Kimga aytsin dodim. Kel uloqtir toshingni, tutib turay boshimni. Endi xarsang otsang ham ko'rmaysan ko'z yoshimni. Sinayver bardosh. Oq dedim, qaro bo'ldi. Rost dedim, xato bo'ldi. Yuragimdan ming chandim ingradim navo. Shoir ado. Bu qanday sado bo'ldi? Mana ko'p insonlar bilan suhbatlashganimizda bu ko'z yosh ojizlik belgisi deyishadi. Bunga munosabatingiz qanaqa? Yo'q, ojizlik emas. Ko'z yoshni ojizlik deb men tushunmagan bo'lar edim. Endi ojiz bo'lib qolib yig'lashni bilmayman-u, lekin yig'i bu haqiqiy yig'i bu ojizlik belgisi emas. Men shunday deb tushunaman. Odamlik belgisi. Demak, insoniylik, insoniylik. Hammamiz ojiz bandamiz. Faqat o'sha kibr juda ham qattiq bosgan odamlar yig'lamasligi mumkin. Xullas, bizga begona odamlar yig'lamasligi mumkin, lekin agar bizni toifamizda bizga yaqin, ko'nglimizga yaqin odamlar hammasi yig'lashni ham, kulishni ham biladigan odamlar deb o'ylayman. Ijodingizdan o'rin olgan o'zingiz yuragingizga yaqin satr qaysi?
boshqalariga o'xshamaganmiz. Shodlik bergin Xudoyim. Dilim g'amga to'ldirma. Bolalarim baxtiga meni bevaqt o'ldirma. Baraka ber naqtimga, jilov bergin jahlimga. Muhtoj qilma har kimga, meni bevaqt o'ldirma. Tushirib qo'yma otdan, asra do'sti nomarddan. To'ydirmagin hayotdan, meni bevaqt o'ldirma. Otam tuproqqa ketdi, onam g'am bilan o'tdi. Garchi navbatim yetdi, meni bevaqt o'ldirma. Bolam baxtin ko'rguncha, iymonga dil to'lguncha, tavbam qabul bo'lguncha, meni bevaqt o'ldirma. Juda ham chiroyli satrlar. Bu yangi satrlar bo'lsa kerak. Qachon yozdingiz bu she'rni? Hali juda ham ko'p bo'lmadi. Lekin o'sha aytganingizdek, yaxshi she'r egasini darrov topa oladi. Musiqasini ham darrov topa oladi. Musiqasini ham topamiz. Musiqasi ham topildi. Xohirbek xudo xolasa. Tez kunlarda demak, Tohir aka Mahkamov tomonidan yangi qo'shiq taqdimoti. Bizni o'sha aynan bizni Tohirbek bilan bizga yo'limizdagi o'sha bizni ko'nglimizga ma'qul bo'ladigan narsa. Demak, yangi taqdimot tez kunlarda radio orqali taqdim etiladi. Albatta. Bisotimni bog'da bir halol kapalakka almashaman men. Hayotimni ko'kdagi zilol kamalakka almashaman men. Bisotimni bog'da bir halol kapalakka almashaman men. Hayotimni ko'kdagi zilol kamalakka almashaman men. Yog'dularga ko'milgan shahar devorlari yelkamni chaqar. Yog'dularga ko'milgan shahar devorlari yelkamni chaqar. Uyim qasr bo'lsa ham agar guvalakka almashaman men. Uyim qasr bo'lsa ham agar guvalakka almashaman men. Mana suhbatimiz ham o'z yakuniga yetmoqda, lekin bilasizmi, suhbat qanchalik bir maroqli bo'lsa, quloq charchamasa ekan. Aynan bizni tomosha qilayotgan tel tomoshabinlarimizga so'nggi so'z o'rnida qanaqa bir niyatinglar, tilaginglar bor? Men doim gapiraman. Biz hali ham gapirib o'tdik, bizni yaqinlarimiz, bu bizni tinglovchilarimiz. Haliga agarda kimgadir rahmat aytish kerak bo'lsa, kimgadir rahmat aytish kerak bo'lganda, biz hech ikkilanmasdan shu tinglovchilarimizga rahmat degan bo'lar edik. O'sha biz o'sha erkakliklarimizni, biz o'sha injirliklarimizni ko'tarib yurgan ana shu odamlarga rahmat degan bo'lar edik. Bizni vaqtimizga omonligida bo'linglar. Yaxshi kunlaring ko'p bo'lsin. Akam bilan birgalashib yaxshi kunlaringda xizmatda bo'linglar. Sizga hammasi uchun rahmat. Onam duo qilardilar. Eli yurtimiz bilan hammamiz tinch bo'laylik, sog' bo'laylik, to'ylarga yetkizsin. Shu bir niyat ayting deganda onam odimga tushiradi. Shu onamning so'zlarini aytmoqchiman. Eli yurtimiz, mahalla ko'yimiz bilan, yaqinlarimiz bilan hammamiz tinch bo'laylik, yurtimiz tinch bo'lsin. Shu osoyishtaliklarga, shu yaxshiliklarga ko'z tegmasin. Yomon nazarlardan o'zi saqlasin, Allohni o'zi saqlasin. To'y ko'p bo'lsin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, yaxshilik bayram yarashadi bizni xalqimizga. Ko'rgan kunlarimiz bayramlar bo'lsin, yaxshiliklar bo'lsin. Hamisha ko'ngillaringizga yaxshi she'rlar, yaxshi qo'shiqlar qo'shiqlaringiz. Rahmat. To'g'risini bugun suhbat davomida mazza qildim. Chunki inson o'zini qayerda xotirjam his qiladi,
Bilasizmi, aynan o'zini ko'yligiga yaqin insonlarni davrasida. Bugun men ham aynan xotirjamlikda juda ham bir mazza qilib suhbatlashdim. Ishoramanki, bizni tomosha qilayotgan tel tomoshabinlarimizga bugungi suhbatni shunchaki tomosha qilgani yo'q. Bugungi suhbatni tinglab, ham maroq oldi, ham o'zlariga mana shu fikrlar orqali xulosa chiqardigan umidamiz. Sizlarga ham ijodingizga omad tilab qolamiz. Tohir aka doimgidagi yaxshi qo'shiqlarni, yana mazmunli tanolarni kutamiz. Chunki xalqimiz biladi sizni Tohir Mahkam desa, yaxshi qo'shiqlarni kuylaydigan hofiz, xonanda degan inson ko'z oldida gavdalanadi. Ana shunday xalqni e'tibordan hech qachon qolmang deyman. Ijodingizga omad yor bo'lsin. O'ktam aka sizga ham omad hamisha. Bugungi mana shu tashrifingiz bizni juda ham xursand qildi. Ancha yillardan buyon mana telekanal orqali ko'rmagan ekansiz. Aynan bugungi mana shu ko'rsatuvimiz orqali o'zingizni fikrlaringizni ishtirok etganingiz uchun ham sizga rahmat. Tashakkur, rahmat. Salomat bo'ling. Aysel tomoshabinlar, ko'ngilga yaqinlarim, ko'rsatuvning navbatdagi soniga mana shu daqiqalarda biz yakun yasaymiz. Ishonamanki, har bir dasturimizni kuzatib borish jarayonida siz xonandalarning hayoti va ijodi haqida to'liq bir ma'lumotga ega bo'lib boryapsiz. Eng muhimi, yurtimizdagi mana shunday tinchlik, farovonlikka hech qachon ko'z tegmasin. Hamisha Ruxsor telekanalini kuzatishda davom eting.